Nima yoqmayapti senga? Keng dala mana. Xohlagan narsangni ye mana. Qafasdan ham chiqadigan bo'lsak, olmalar bor, mana noklar bor. Qayerga ketyapsan? Ha? Nima yoqmayapti senga? Yaxka. Yaxka, bitta kalla urishtirib ko'rishib qo'yaylik. Kechi, kechi. Boydan beri "Ha, ha" deb yotibdi. Ye, man borsam qocharmish bu. Endi man sen bilan qo'lashmachoq o'ynab yurishim qoluvdi. Nima yoqmayotganini aytasanmi? Ke dedim. Ke deyapman senga. Bu yoqqa ke, bu yoqqa ke. Gapni ikkita qilmasdan. U yoqqa kirma, hojatxona u. Yo sen odoblimisan, hojatxonaga kirasanmi sen? Baxtgachi, ey xudojon.